Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh Ukrainaga qanday qurollar yetkazib berganini ma'lum qildi. Washington tomonidan Kiyevga ko'rsatilgan harbiy yordam 700 dan ortiq snaryadlar, 90 ta gaubitsa va 16 ta Mi-17 vertolyotlarini o'z ichiga oladi. Hujjatga ko'ra, gap allaqachon yetkazib berilgan va endi beriladigan qurollar haqida ketmoqda. Ta'kidlanishicha, Qo'shma Shtatlar tomonidan joriy yilning 24-fevralidan buyon Ukrainaga ajratilgan harbiy yordamning umumiy miqdori 3 milliard dollarga, 2021 yil yanvaridan buyon esa 4 milliard dollarga baholanmoqda. Bayonotda aniqlik kiritilishicha, ushbu qurollar orasida 90 ta 155 metrlik gaubitsa, 183 ming snaryad ham bor. Bundan tashqari ro'yxatda 200 ta bronetransporter, 121 ta taktik droni, 75 ming ta zirh va dubulg'alar to'plami, lazerli boshqaruv tizimiga va raketa tizimlari, dron va minomotlar ham kiradi. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dadga davo bo'ladigan alxadiyani originali chornitamin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.